O'rgatar ko'p narsalarni. Onam urishar ko'chada ko'p yurmagin deb. Ijodingizga omad, Elyor aka, ashaddiy muxlisizman. Farg'onadan salom, Farg'onaga ham salom. Manga yozib yuboring. Xayrli kun, Elyorbek. Xayrli kun sizlarga ham. Super mavsumda omad tilayman, rahmat. Yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Elyor, zaryadkam tugab qolyapti bo'lsa oxirgacha. Hozir men o'zgaraga boraychi yo aldashdimikin mani? Yo aldashmadimikin? Sevgan qizingiz bilan qayerda tanishgansiz? Sevgan qizim bilan Farg'onada tanishgan bo'laman-da. Chunki, assalomu alaykum. Super mavsum, Saydamat akani. Assalomu alaykum.